Odatda ko'pchilik savob bilinchida imkoniyati cheklangan yoki ko'zi ojiz insonlarga yordam berishga harakat qiladi. Bunday ishni qilganlar olqishga sazovor. Qilmaganlarni ham hech kim yomonlamaydi. Lekin imkoniyati cheklangan insonlarning haqqiga ko'z tikish, ular uchun berilayotgan imkoniyatlarni nafs ilinchida o'zlashtirish ham vijdon oldidagi, ham qonun oldidagi kechirilmas jinoyatlardan. Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi tomonidan aniqlangan ana shunday holat navbatdagi lavhamiz mavzusi bo'ladi. Nukus shahrida Qoraqalpog'iston Respublikasi ko'zi ojizlar maxsus kutubxonasi yangidan qurib foydalanishga topshirilgan edi. Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi tomonidan qurilish jarayonlari yakuni bo'yicha o'rganishlar olib borilganligida qator kamchiliklar aniqlandi. Xususan O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi huzuridagi yagona buyurtmachi injenerik kompaniyasi va pudratchi Trest 7 mas'uliyati cheklangan jamiyat o'rtasida kutubxona ma'muriy binosini yangidan qurish bo'yicha qiymati 10.4 milliard so'mlik shartnoma imzolangan. Ushbu qurilish obyektida hisob fakturalaridagi bajarilganligi ko'rsatilgan ish hajmlariga nisbatan nazorat o'lchov ishlari o'tkazilganda jami 530 million 423 ming so'mlik ishlar haqiqatda bajarilmagan bo'lsa-da hisobotlarga qo'shib yozish yo'li bilan byudjet mablag'lari talon-taroj qilinganligi aniqlandi. Yangi binoning qurilishidan tashqari uni jihozlash jarayonlarida ham kamchiliklarga yo'l qo'yilgan. Achinarlisi, kutubxonani jihozlash maqsadida ajratilgan nogironlar uchun 2 dona Brain printeri uchun 90 million so'm, 1 dona ovoz yozish studiyasi uchun 50 million so'm mablag'lar ham o'zlashtirib yuborilganligi oqibatida ko'rish qobiliyatida nuqsoni bor shaxslarning qoraqalpoq tilida zarur adabiyotlar va audio materiallar bilan ta'minlash imkoni cheklangan. Mazkur holat yuzasidan Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismi A bandi va 209-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Mazkur kutubxonada ko'zi ojiz insonlarni Brail alifbosida yozilgan qoraqalpoq tilidagi adabiyotlar bilan ta'minlashda muammolar, kamchiliklar yetarli. 58 mingdan aslan kitoblarimiz bor. Brail жазуындағы әдебиетлеріміз 13 мыңнан асылам. Бұл енді көз әзілер үшін аз мұқтарда деп ойлаймын өзім. Agar Braille alifbosida kitob chiqarish imkonini beruvchi printer hamda ovoz yozish studiyasi jihozlari o'z vaqtida ta'minlanganligida ko'zi ojiz fuqarolar uchun adabiyotlar sonini ko'paytirish imkoni yaratilgan bo'lar edi. Yozuv studiyamiz bo'lganda agar bizlar bundan ham ko'p kitoblarni berib yetkazib bera olatin edik-da bo'lgan ko'z azizlar uchun Qoraqalpoq yozuvchilarining kitoblarini o'qisi keladi-da ko'pnesi. Albatta buni o'zimiz chiqarib yetkazib bera olar edik. Prokuratura o'rganishlaridan so'ng kutubxonaga ovoz yozish studiyasining ayrim jihozlari olib kelingan, lekin hali unda ishlash, ovoz yozish uchun barcha inventarlar yetarli emas. Eng achinarlisi, o'zi e'tiborga muhtoj, imkoniyati cheklangan insonlar uchun ajratilgan mablag'ning talon-taroj etilganligi va buni hech qanday sabablar bilan oqlashning iloji yo'q. Bunday jinoyatga qo'l urganlar esa qonun oldida javob berishi aniq, vijdoni oldida ham. Amina Qurboniyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston, Yoshlar.